Hop, demak, boshlaymiz. Xush kelibsizlar. Mana video ma'qul bo'ldi, men xursandman. Kim bizni zapisda ko'ryapti, ularga video ko'rishini nasib qilmas ekan. O'zlari istaydi, o'zlari zagruzka qiladilar, internet foydalanadilar, ko'radilar va o'zini qidiradilar. Qaysi biri arziydi ko'rishini, qaysi biri qanaqa. O'sha sana akim marhamat onlaynga bizga qo'shilyapti har seshanba soat 10 da ertalabda va kechki paytda har seshanba soat 8 da kechqurun. Ularga mana nasib bo'lyapti ham videolarni ko'rish, ham savollarni berish. Chunki zapiska savollarga javoblarni qo'ymayapmiz. Hamma savollarni alohida bu yerda chatida beradigan savollarga javob beryapmiz. Vaqtlarni ko'p ketmasligi uchun. Zapiska faqat prezentatsiya ketyapti va prezentatsiya bilan ketma-ket bir ikkita savollarga javob bersam, o'shani ham ketyapti. Shuning uchun taklifim zapisdan ko'ra har safar onlayn qatnashsangiz, shaxsan qatnashsangiz, shuni energiya bilan ham quvvatlashsangiz, yoningizdagi o'rtoqlarni, sheriklarni, qarindoshlarni, kasbdoshlarni ham taklif qilsangiz, birga ko'raylik. Atigi 1 soat 45 minut ketar ekan, lekin haqiqatdan ancha dunyoqarashini kengayadi, ancha yangi fikrlarga ega bo'lasiz, ancha mana psixologik maslahatlari ham iloji boricha beryapman. Ayniqsa oldindan so'rasangiz, nima sizni qiziqtiradida, o'shaga qarab sizga ham psixologik maslahatlarni berishi bo'lardida, berishim. Marhamat. Aslida mana ertalabdagi webinarlarni, Skyway texnologiya haqida, yangiliklari haqida, kechki paytdagi soat 8 da Anvar aka o'tkazadigan webinarida dublikatsiya haqida, komandangizni kurishini, kengaytirishini va Skyway haqida ko'proq odamlarga yetkazib berishini, mahoratini, sirlarini, tavsiyalarini, maslahatlarini, buni haqida o'sha qoidalarini ham, uni haqida ham kechki paytda aytib beradi. Поэтому bemalol dublikatsiya haqida Anvar akaga savollarni yozib beringlar. Texnologiya bo'yicha Skyway'da qurilish bo'yicha etaplari haqida va bir qancha mashhur Skyway texnologiya bilan bog'liq savollarni bo'yicha savollarni mana shu yerga ertalabda berib beringlar. Marhamat, savollaringiz bo'lsa chatida yozinglar. Bunda savollar yo'q bo'lsa, marhamat, hech bo'lmasam tinglab, balki prezentatsiya paytida savollarni paydo bo'ladilarda. Plus mana yana sizga atalib rasmlarni ko'p qo'ydi, mana Skyway'ni ko'ring, dunyomizni rivojlantiring deganini e'tibor bersangiz, mana manzarasini haqiqatdan ancha chiroyli. Ilgari bu tankovый poligon edi. Shuning uchun mana bizni Skyway texnologiyamizni bu faqat transport narsasini emas, transport bu asosiy yo'nalish, transport bu asosiy kashfiyotlar, asosiy mana loyihani qisminida nima bo'yicha biz hammalar yig'yapmiz, hammalar aksiya tiklayapmiz. Aslida Anatoliy Yunitskiyda mana Skyway'ni muallifini 200 tadan ortiq patentlari bor. Shu tarafdan mana BMTda ikkita loyihada qatnashyaptilarda, o'sha ikkita loyihaga javob mas'uliyatli odam hisoblanadi. Uni faqat transport haqida emas, ham mana ekologiya haqida, ekoproduktlar haqida, mana yerda shuncha tezroq o'stirishini haqida. Shuning uchun mana Sharjaga kim boryapti, ularni eng birinchisini mana innovatsion centrga kim boryaptida, eng birinchisini EKUIga chaqirdi. Haqiqatdan, chunki maqsadini Skyway'ni qurib, dunyomizni, sayyoramizni qutqarib, tozalroq qilib, xavfsizliroq qilib deb, chiroyliroq qilib deb, undan tashqari xotirjam любой uyda o'zini eplavladigan, o'zini boqadigan ham sharoitini, muhitini yasatish. Buni tarafdan yamancha ko'p kashfiyatlar qilinganlar. Haqiqatdan chiroyli manzara yashashi uchun ancha patentlari ham bor. Mana aynan tabiatiga mehribon yo'llar orqali poэтому rohatlanavering. Haqiqatdan zo'r kompaniyamiz, a'zolarimiz bo'lyapmiz, zo'r loyihada qatnashyapmiz. Bitta etap qoldi, o'sha qurilish bitkazadi, sekin sekin butun dunyoda qurilish boshlanadi. Keyin haqiqatdan kim bugun bizga ishonmaganlar, shubhalanganlar, o'zini fikrini avvalo ha xohlayman, keyin yo'q xohlamayman, keyin o'sha paytda fikrini o'zgargan vaqt kelarkan, ular keyin vay haqiqatdan zo'r ekan deb deydilar.
Fakat afsuslanadi, o'z vaqtida shu loyihaga qo'shilmaganini uchun, shuning uchun mana siz qo'shildingiz, sizga minnatdorman, sevaman, haqiqatdan xursandman. Men masalan bu loyihaga 2017-yilda qo'shildim. Mana shu 3 yildan beri ancha ko'p odamlarni tanisam, tanimasa ham, atrofimda kim bo'lsa ham, Skyway haqida aytaverib, qilaverib, bu atalab komandani ko'paytiring gapmas. Aynan mana haqiqatdan qancha ko'proq odamlar O'zbekistonda bunga bu loyihaga qo'shilsa, a'zo bo'lsa, shuncha tezroq Skyway O'zbekistonda qurilish boshlanadi. Kamida 5% aholi kerak mana shu qurilishini boshlanishi uchun. 5% aholi bu ancha ko'proq odamlar emas-ku, поэтому bemalol siz o'shasini foydalansangiz, atrofingizdagi odamlarga aytsangiz, qanday qilib siz buni loyihaga qo'shildingiz, ularga ham shu tarafdan ham yetkazib bersangiz, ular qo'shilsa, tezroq mana qurilish boshlanadi. Haqiqatan mana tasavvur qilinglar, mana bizning shahrimizda, poytaxtimizda, ancha ko'p o'sha dunyoda ham mana yo'llarda, mana xuddi mana multfilmlar ilgari ko'rsatganlar-ku-da, o'shasini multfilmlarda mana tepada yuridigonlar shunaqa chiroyli, xotirjam, yumshoq, tekis yuridigonini-da, mana bizaki avtobuslar tir-tir-tir-tir, yoki damaslar tir-tir-tir-tir, bo'lmaganini uchun bu tekis yuraveradi. Haqiqatan 5000tadan ortiq passajirlar buni sinab ko'rdilar, tan oldilar, videoga oldilar. O'shani roliklarni biz ham ko'rsatganmiz, YouTube'da ham bor. O'sha tan oldilar. Haqiqatan yurish yurganda ancha bilinmaydi, ham o'sha ham tepada yurishini bilinmaydi, ham o'sha ahqa-baqqa yer o'zgarsa ham bilinmaydi. Bilasizlar-da, mana masalan mashinada yer chuqur bo'lmasa, yer tekis bo'lmasa, chuqurlar bilan bo'lsa, ancha mashina sakrab-sakrab qilyapti. Bizni shunaqada bo'lmaydi. Ipatomatalar mana shu oporni, ankerni opori shunday ravishda ko'p qo'yapti. Ularni o'tishini shuncha yumshoq bo'lib ketishini uchun harakat qilyaptilar. Mana shu podyomlarni qayerga tepaga ketsa ham, pastga ketsa ham, baribir tekis yurib, bilinmaydi, qimirlamaydi ham. Tim bo'lib mana xavfsizlikka sertifikatlar olganlar xalqaro darajasida, hamma sertifikatlarda yozilganlar xalqaro talablarga, xalqaro qoidalarga qarab o'sha javoblarni beryapti. Haqiqatan xavfsiz transport hisoblanadi har tomonlama qarasangizda. Поэтому marhamat rohatlanavering, ham xavfsiz, ham tez, ham o'shasini chiroyli bilasiz-da, o'sha tezligini o'z aslida shaharlar ichida transportini o'sha modellarimizni 150 kilometrgacha soatiga tezligini rivojlanadi. Hozir уже 102 kilometrgacha sinovini o'tib, sertifikatsiya o'tib, 102 kilometrgacha xotirjam mana sezilmasdan normalni chiroyli yuraveradi-da, o'sha ichidan o'tirdigan odamga bilinmaydi shunaqa tezligini. Mana e'tibor bersangiz, shaharlar ichida hech qanday transport shuni darajagacha как tezligini rivojlanmaydi. Nima uchun? Probkalar tufayli, passajirlar tufayli, pishiqodlar tufayli, ostanovka, postanovka, vataklarga, hammalarga, svetofor, hamma narsalarga tufayli mumkin emas shaharlar ichida 60 kilometrdan ortiq tezligini rivojlanish. Bizda esa mana tepada yurganini sababi uchun bemalol 150 kilometrga xotirjam yuraveradi, rivojlanadi o'sha tezliginida. Поэтому marhamat, любой joyda, demak, deyarli 3-tadan baravar tezroq yetib borasiz. Endi bor odamlar kim haqiqatan tezligini qadrlamaydi, shoshilmaydi. Masalan, pensioner odamlarda o'sha ishlamaydigan odamlar, ular bemalol bitta joyda avtobusda o'tirib, trolleybusda, tramvayda o'tirib, sekin, ming so'm to'lab, shahar oxirida chekka 1-2 soat ichida yetib boradi. Ular hech qayerga shoshilmaydilar. Ammo 21 asr bu tezligini asr va o'z vaqtida olingan yangilikni asr. Shuning uchun o'sha o'z vaqtida siz bitta joydan boshqa joyga yetib borsangiz, o'z vaqtida olgan ma'lumotini, yangiligini hayotingizga tiklab foydalansangiz,
ancha oldinga ketaverasiz. Va mana o'sha yana aytib qo'yay, o'tgan safar ham aytganman, ki mana ekofestivalda ham, mana yaqinda bo'lgan yangi yilga tantanasida ham Skyway'da o'sha qatnashganlar, zapisda kechmasam YouTube'da ko'rgansizlar, agarda o'sharda aytilganlar. 21-asrdan boshlab asosan hamma yo'nalishlar rivojlanish uchun yo'llar ochiladi mana. Kim rivojlanishda rivojlanish istayapti, o'z ustida ishlayapti, shaxsiy o'sishda harakat qilyapti, atrofidagi muhitga, jamiyatga birorta foydasini, rivojlantirishini, yaxshilantirishini harakat qilyapti-da, bu tarafdan yaxshiroq hammasini maqsadlarini, orzularini amalga oshiradi. Kim esa o'sish xohlamaydi, rivojlanish xohlamaydi, eski narsalarga, eski innovatsion emas, eski texnologiyalarga, eski stereotiplarga, fikrlashishga yopishtirib, o'zgarishni xohlamaydi, o'sishni, rivojlanishni xohlamaydi va xalaqit beryapti, ularda haqiqatda qiyinchiligini davom qilinadi. 21-chi yilda ham e'tibor bersangiz, mana 20-chi yilda ancha qiyin bo'lsa ham, lekin haqiqatan ancha o'zgarishlarga sababchi bo'lib ketgan shu yilini e'tibor bersangiz, haqiqatan ancha katta plus bo'ldi. Bizni o'zbek aholimiz onlayn darajaga, onlayn ravishda majburiy ixtiyoriy bo'ldi o'tishini. Butun dunyo onlaynga уже ancha yillar oldin o'tib ketganlar, biz esa endi qadam ba qadam o'tyapmiz. Mana majburiy ixtiyoriy, undan ham tezroq rivojlanishimiz uchun mana mash 20-yilda ham bu tarafdan ham mana o'zbeklarga ham nasib bo'ldi onlaynga o'tish. Mana haqiqatan qachon siz onlayn orqali tanishlar bilan, uzoq tanishlar bilan, qarindoshlar bilan, do'stlaringiz bilan, sinfdoshlaringiz bilan uzoqda ham mana shaxsan uchrashmaysiz-ku, telefonda ham uncha xabar yetkazib bera olmaysiz, tushuntirib bera olmaysiz-da, ancha daqiqalar ham qimmat. Internet esa hammalarga qulay foydalanish. Endi haqiqatan buni o'zingizga foydasi uchun ham ishlatsa bo'lardi-ku. Skyway haqida mana qalaysiz, tuzimiz yashini sizdan tashqari kimda qanaqa yangiliklar o'ylada, sinfdoshlarda bo'ldi. Bundan tashqari Skyway haqida ham bitta-ikkita bir xabarini yetkazib bersangiz, o'y bilasizmi? Skyway mana 14-chi etapga o'tdi. O'y bilasizmi? Hozir Sharjada bittasini etapini bitkazganini mana televideniyada ham chiqdi. Hozir yaqinda bitkazadi. Xudo xolasa dividend olishim boshlayman. O'sha как раз farzandlarimni yaxshiroq maktabga o'qitishim kerak edi. Mana o'sha farzandimni to'y qilishim kerak edi. Mana как раз menga nasib bo'ladi deb. O'zingizcha yaxshimiz tuzumisiz? Odam agar unga kerakli so'zini eshitsa, to'xtanchi, qanday qilib to'y o'tkazasiz? Qanday qilib, nima degan dividendini deydi. Skyway nima deganini, haligini o'sha paytda aytdingizmi? Bitkazyaptim, sharjida ko'rilyaptimi? Odam o'zi qiziqsa, savollar berish boshlanadi. Odam qiziqmasa, tushunmasa, yoki salbiy inson bo'lsa, masalan, unga buni haqida majburlashish, ishuntirish shart emas. Siz aytib berdingizmi, urug'ini sepdingizmi? Siz buni bilan shug'ullanyapsiz, qiziqyapsiz, yoqadi sizga, ishonasiz shu loyihaga deb, foydalanasizmi shu loyihada deb. Buni aytib bering, keyin ketma-ket boshqa qalaysiz, tuzumasiz, xola-xolga o'tavering. Как бы незаметно, да, нутук ичи да буны хакида айта вирып, янгиликлар сифаты да, мачбурламастан, ишонтырмастан, чакырмастан, просто вот такой, вот такой, вот такой. Одом узы кызыкса, узы саву береш башланады. Кызыкмаса, яна шу хакида гап кет яптымы? Йок, мен просто айтып койдым, уша сіз билан хурсанчилгіні булин мокчи едым, деп, уша, амайли уша, куя вер, наргисы хакида гаплашамыз, дын-дын-дын-дын-дын, и все. Odob sezadi, xohlaydi, qiziqadi. Erta indinga agar siz unga bugun aytmasangiz, erta indinga boy bo'lib ketib va haqiqatan shaharlarda shunaqa baqqa aylanib yurish boshlansa, sizga dividendlar tushish boshlansa, yoki aksiyasini sotishni xohlab sotsangiz, masalan, qimmatroq narxlarda va haqiqatda o'zingiz farzandlaringizga, o'zingizga yaxshiroq kelajagini qilasiz, tanishlarga esa aytolmasangiz o'shagacha, qarindoshlarga aytolmasangiz o'shagacha, keyin ular sizga
Albatta aytib beradi. Voy, bilgansiz-ku, bizga aytmadingiz-da, shunaqa ekansan, deydilar. Undan ko'ra, mana sizga ham aytib qo'yganman-ku, sizni ham chaqirganman-ku. Endi ular o'sha paytda qo'shilish xohlasa, qo'shiladi, faqat ularda xalqaro dividendlarga ega bo'lmaydilar bu birinchisini. Faqat loyiha местный, как mahalliy loyihalarda qatnashaveradi. O'shalardan dividendlar olinishi bo'ladi, mumkin bo'ladi va narxlarni, aksiya narxlarini qimmatroq oladilar. Chunki yana bir marta takrorlanib turay. Nima degan aksiya, nima degan aksionerlik jamiyatini? Biziki, masalan, Skyway bu zakrit aksionerni obshestvo deyiladi, da, zao deyiladi. O'shasini и o'sha biziki har bitta paketlarda bir qancha dollarlar bor. Ertangiga qachon IPO-ga chiqib, birjaga, xalqaro birjaga chiqib, har bitta o'sha dollasini aksiyaga almashtiriladi va bilasizlar, sertifikatlarda yozilganlar har bitta nomin aksiyasini nominal narxini 1 dollarga bo'ladi. Demak, masalan, kim bugun 100 ta aksiyaga, 100 ta dollarlarga ega bo'lgan inson 1 dollardan sotsa 100 ming 100 dollarga ega bo'ladi. Kimda esa 100 ming ta aksiya bo'lsa, 100 ming dollarga ega bo'ladi. O'sha vaqt kelarkan IPO-ga chiqadi. Prosto bunga haqiqatan o'zgina sabr-toqat kerak, vaqt o'tganini kerak. Bilasizlar-da, vaqt bir pas o'tadi. Mana yilimiz уже yaqinlashyapti. Bir pas mashi 1 yil 12 oy 360 ta kunlarni bir pas o'tib ketganlar. Mana men shu loyihaga 3 yil oldin qo'shilganman. Bir pas 3 yil o'tib ketdilar. Mana уже 14-etapga o'tyapmiz. Men qo'shilganda 10-etapda edi-da, 9-dan 10-ga o'tganimiz edi. O'sha paytda mana hali passajirlar ham yo'q edi Singapurda bo'lganlar. Endi 2018-yilda passajirlar, birinchi sinf passajirlar kirgizdi, ko'rsatildi ekoparkda, masalan. Lekin shu loyihaga ishonib, shuni kelajagiga ishonib qo'shilganman, sarmoya qilganman, investitsion paketlarni olganman. Bilasizlar, farzandlar uchun berdi investitsion paketlari bor. Ko'proq aksiyalarini, dollarlarini beradi shu paketlarda. Marhamat, ular katta bo'lib, siz bitta sepini tayyorlashidan ko'ra, ertalab kechgacha ishlab, ertaga ularga kontraktga to'lashim, to'yga tayyorgarlikdan tashqari, mana marhamat, ularga nomiga aksiyasini oling. Skyway for kids, да? For students deganini, bolalar uchun malish i student deganini ham paketlarini bor. Marhamat, shundan ham foydalansangiz bo'lardi. I o'shasini qilib, mana bolalar o'syapti, vaqt ketyapti, zato ularda nomida aksiya turibdi. Ertangiga mana institutga kirganini yoki to'y qilganini ularda уже foydalandigan mablag'lar bo'ladilar. Noma'lum sezilmasdan mana хотя бы даже минимальный paketlarga malish uchun masalan 65 dollar oyiga xolos, lekin oddiy paketlardan ko'ra ko'proq aksiya beriladi, da masalan. Xuddi shunaqa mana qachon step up imkoniyat berilganlar. Mana hozir qarilarga imkoniyat beryaptilar. Siz o'zingiz ota-onalaringizga, opa-dalaringizga ham shuni yetkazib bersangiz, agar даже qiziqmasa ham, просто bu ravishda ham mayli ertangiga mana o'zingiz pensiyada xolos qiynalmasligingiz uchun mana o'zingizga hozir zaxirasini ko'p qo'ying. Atigi yarimta pensiya ketarkan o'zgina olib qo'yib, qolganini o'zim boqaman, sizga olib kelyapman. Zato siz o'zingizga kelajagini mana 5 oydagi 5 oy bir pas o'tib ketadi, lekin mana 5 oy ichida o'zingizni xotirjam moliyaviy erkinlikka ham sari qadamlarni bosasiz ham. Qo'yavor kerak emas deb deysa ham, o'sha imkonini bering. Bo'lmasam, davay o'shasini sizni taklif qilaylikchi, balki o'sha vebinarda qatnashsangiz, balki mashhur rasmlarni ko'rsatsam, balki qiziqasiz, kech bo'lmasam registratsiyani qilib, ruxsat bersa, mana o'zini registratsiya bo'ling, qiling. Ularni nomiga 3 ta kupon beriladilar. Siz endi kim 55 yoshga hali bo'lmagani ham, kim hali 3000 dollarni investitsiya qilinmagani ham shu imkoniyatini ko'proq aksiya olishini haligini New Year, Share New Year deganini aksiyasini mana 15 yanvargacha bo'ladi. O'shasini foydalanishingiz uchun shu imkonini ham ularga tushuntirib bering. O'zingiz qiziqmasangiz, lekin haqiqatan katta yoshlarga shunday imkoniyat beryaptilar. Mana o'zingiz qarindoshlarni, tanishlarga aytib qo'ysangiz, sizga keyin bonus chiqadilar, da masalan. Поэтому haqiqatan shu tarafdan foydalanavering ham.
Ular hozir tushunmasa ham, azob bo'lsa, sizga ishonib, chunki siz yaqindagilarni aldamayapsiz-ku, haqiqatda yaxshilikni tilayapsiz. Prosta ular hali tushunmaydilar. Ertaga pulini ko'rib, daromadini ko'rib, haqiqatan qadrlaydilar, sizga minnatdorchilik bildiradi. Siz ularga bugun ikkita non pon olib keltirib, haftada bir marta uchrashib, undan ko'ra mana Skyway tarafga imkoniyatini bering ularga. Bu ancha yo'llar ochiladi. Endi masalan, necha yil oldin ham qachon aytganlar bo'ladimiki, yo'qmiki, hali startup ravishda boshlaganda, qachon endi bu loyiha boshlaganda, mayli shubhalansa bo'lardi. Qachon endi bu loyiha qog'ozda bo'lganda, shubhalansa bo'lardi. Hozir esa уже shuncha ko'p shaharlarda qurilganlar, shuncha modellar, уже unik xil model yasatilganlar, sertifikat o'tilganlar, tekshirilganlar. 19 ta xalqaro taqdimotlarda qatnashganlar. 50 dan ortiq televideniyada bu loyiha haqida izbot berilganlar. Sharjada уже birinchi yo'nalishini bitkazib, уже yaqinda o'sha ishga tushadiganlar. Shuncha ko'p o'zgarishlar bo'lib, уже shubhalanishga gap emas, уже haqiqatan undan ham ko'proq sarmoya tiklansa bo'lardi, ko'proq paketlarni olsa bo'lardi, ko'proq odamlarga ham aytib bersa, yetkazib bersa bo'lardi. Chunki haqiqatan eng og'ir, eng qiyin boshlanadigan yillarni o'tib bo'lganlar. Уже 6 yil davomida rivojlanyapti, уже xudo xohlasa orqaga qaytish yo'lini yo'q, faqat olg'a. Faqat rivojlanishga, tem bo'lmasa mana boshidan ham aytib qo'ydim, yana takrorlayapman. 21-yilini bu aynan innovatsion narsalar uchun, hayot o'zgartiradigan, yaxshi tarafga o'zgartiradigan narsalar, kashfiyotlar uchun, sayyoramizni, dunyomizni yaxshilikka o'zgartiradigan narsalar va kashfiyotlar uchun ancha yo'llar ochiladilar, ancha yengil yo'llar bo'lib ketadilar-da. O'shasini xudo xolasa, поэтому albatta bizning Skyway'imiz shu qatorlarga как раз ma'qul bo'lyapti. И уша мана хам одамларга яхши тарафга ҳаётини ўзгартиради, хам ўзини нима десам бўлади, хам сайёрамизга яхши тарафга ўзгартиради-да. Ҳаммаларга да озгина кеч қолдингиз, раҳматуллоҳ алайка, йўқдан кўра кеч яхши. Хуш келибсизлар. Тем более ҳақиқатан биласиз-да, сиз shu loyihaga ishonmasangiz, shuncha yil oldin shuncha ko'p sarmoya tiklab qilmasdingiz, to'g'rimi? Поэтому haqiqatda sizga minnatdorman, chunki boshidan qachon bu loyihaga foydalanib tiklab o'sha azob bo'ldim. O'zimda baribir nimadir shubhalanish, baribir любой odamda boshidan shubhalanish bo'ladi-da. Shunaqa muhitida o'sganmiz, bo'ladimiki, yo'qmiki, shunaqa moliyaviy bilimga ega bo'lmadingiz-da, masalan, bo'lmadi-da ko'pchilik. И, конечно, shubha bo'ladi, lekin qachon siz bilan tanishdim va sizni komandangiz bilan tanishdim, kim haqiqatdan shuncha darajagacha berdi, shuncha ko'p pulini sarmoya tikladingizlar, hamma shubhalarim yo'q bo'ldi. Men ancha ko'p tikladim deb o'yladim. Sizni eshitib, bo'lmasa haqiqatan shu loyihaga ishonsa bo'larkin. Chunki haqiqatan agar insonlar, biznesmenlar shu loyihaga shuncha ko'p tiklaydilar, demak ishonadi. Qachon уже haqiqatan mana qog'ozdan уже amalga oshirishga o'tib bo'lganlar, undan ham ko'proq ishondim. Haqiqatan zo'r loyihaga qo'shildim. Поэтому rahmat, sizga ham rahmatullo aka, что mana sizga qarab motivatsiyam kuchaytirdi o'zimda-da, masalan. Поэтому agar o'zingizni, qarindoshlaringizni yetkazib berolmayapsiz, aytolmayapsiz, qanday qilib yetkazib bersa bo'larkin deb, o'zingiz shaxsiy kabinetingizda yetarli ma'lumot bor. O'zingiz tushunolmasangiz, ustozingizga ayting, qayerda shu ma'lumot topsam bo'ladi, qayerda video topsam bo'ladi, qayerda yangiliklarni bilsam bo'ladi, investitsion paketlarni qayerda joylashgan, hujjatlar, dokumentlar, masalan, o'tgan safar ancha ko'p savollar reja bo'yicha, ana 15-chi qadamga, etapga qachon o'tamiz, o'sha bo'yicha aksiyalarni qanday o'syapti, qanaqa narxlarni o'zgaritdi, har etapdan etaplarga sabablari qanaqa, shu savollarni ham hammasi shaxsiy kabinetida javob topsa bo'larkan. И mana yangiliklarni, sharjida nima bo'lyapti, dunyoda nima bo'lyapti, Skyway haqida, qayerda yana uni haqida
көрсөтүлгөн, айтылган, анима жана канака иштер кылынган. Бул хамсынын эң биринчисин шахси кабинетиңизде, Skyway шахси кабинетиңизде топса болар экен. Экинчисин билесизлер, Sky World Community деген нерсесин бар. У бемалол интернетте, Телеграмда, Инстаграмда, Ютубта Sky World Community, мана Skyway-ники дүйнөдө бойлоп жамияттын хакында, мана жамияты үчүн, Skyway жамияты үчүн бүтүн дүйнөдө бойлоп машу жаңылыктарын англис тилинде, рус тилинде, мана өзбек тилинде биздин чатыбыз бар. Буну хакында хабарлары берияптылар. Sky World Community болсаңыз YouTube'da, Instagram'da, Telegram'da чыкаркен. И хам инглиз тилинде, хам рус тилинде чыкаркен. Анча жаңылыктарга, маалыматтарга ээ болосуз. Асосий нерсе таанышларга мана көрсөтөсүз. Мана ишенмейапсыз, мана бир канча миңлап миңлап подписчикларыны бор, бир канча маалыматыны бор, изботленген, сертификатленген, видеода хужатлар менен кылынганлар. Шуның үчүн кимдир бирденеге кызыкады, кимдир яна ойлап, ойлап, ойлап берди. Адамдар ар кыл бор. Аслыда жаңы лоюхага бүтүн аholida авало 2 фойз кушулуптулар. Көпчүлүк ушалардан санасаңыз, хакыйкаттан көпрөк пулга ээ адамдар. Немеге? Чүнкү уже алар тавакалчылык урганып калдылар. Тавакалчылык кылып, каны сынап көрөлүкчү, каны сынап көрөлүкчү деп, и мана хакыйкатта аларга пул келяптылар. Чүнкү кызганмаяптылар. Буладымы ки, жокмы ки? Качан сиз кызганыяпсыз? О, азыр бунга тиклансам, эртеңге пул жетмаса чи деп, сиз неме кыласыз? Сиз өзүңүздү коюнотуңуз. Сиз өзүңүздү пул окумуну бекитепсиз өзүңүзгө. Чегараланган деп ойлойсуз. Аслыда худо неме деген? Сурай, бераман. У айтмапты өзгөнү сурай. Йоки бүгүн өзгөнү сурай, эртеге көпрөк бераман. Йоки эртеге камрок бераман, бүгүн майлы көпрөк бераман деймеген. Хеч кимге чегара көп коюмаган. Хеч кимге шоклары бор, унга масалан бераман, бунга масалан бермеймин деп деймеген. Сурай, бераман. Сиз мана машу имкониятыга сурай, худо сизге жанатады. Агар эсласаңыз, бир нече алдын вебинарларга пул тугры фойдаланышыны, койдаларын, асосий койдаларын айткамын, уша ичиде биттеси дырыды пулыны алдамасли керек. Качан сиз худодан айнан Skyway-ге тиклайчы деп, айнан Skyway үчүн дейлик мана минимальный рассрочка, $50, $100 орточа рассрочка, уша үчүн сурайапсыз, Худо сизге чин калбыдан аны сиз сурайапсыз, у сизге жөнөтүптү. Айнан уша пайта кушуңуз тактылатып пул биринчи, жоки фарзаныңыз мактаптан келип, ой бүгүн окутуучуларга жыгылышыбыз үчүн мана топшурушубуз керек да, масалан, жоки дейли куртка иртип болду, масалан, аны жаңылаштырышы керек да, шарманда болуп кетмаслиги үчүн дейли. Жоки мана карындаштар иртип келиптилер, ой туюм болуптур, болом да, машу казга берип турайм угу деп. И сиз мана сиз сураган максадыңыз үчүн алган пулуну алдап башка нерселерге заруратыны оркалы өзүнү алдап туруп, пулуну алдап туруп берип турусуз. Майли, демек насип эмес экен Skyway-ге. Аслыда неме үчүн сурадыңыз? Skyway үчүн сурадыңыз. Сизге келди. Сиз эсе алдап, башка нерселерге зарурирок окшайдыбы деп, а бу сизге талап сынок болуптур. Сиз эсе мана ошолорго берип туруп керек экен. Ундан көрө, хакыйкатан муну зарурям хам экен. О, худо берип турейин, бирөр нерсе имкон берип турейин, эме кылсам болоркен? Буну үчүн хам пул топшум үчүн. Фарзандымга кийимлерге, мактабларга, карындашларымга, туйларымга. Немеге мана битте нерсесини сурадыңыз? Уну үчүн эмес, башка нерсесиге айнан шуну бирясыз. Бу яна демек фикирлашыш оркалы өзүңүздү чегараланыпсыз. Халигини сизге башка вебинарларда ham айтканман, фикирлаш, бой фикирлаш, камбагарлар фикирлаш фарклары хакыда ham айтып койганмын. 25 та программаларыны бу. Сизге ошодон 5 тасын ошо пайтта айтканмын. Биттесидир ham фаркыны сизге түшүнтүрүп бергенмин. Хозир ham эслатсам, балки катнашмадыңыз да. Камбагал фикирлашта ёки, ёки. Бой фикирлашта ham буну, ham буну. Кандай кылып олсам болар экен, кандай кылып кылсам болар экен, кандай кылып эге болсам болар экен. Түшүнүпсүздөрмү? Поэтому хакыйкаттан качан сиз мана сизге ойлой келяпты, сиз эсе айнан ушаны хакыда неме кылсам болар экен деп ойлойапсыз. Кандай кылып буну олсам болар экен, кандай кылып буну кылсам болар экен деп ойлойапсыз. И
faqat o'shasini yoki buni deb o'ylayapsiz. Siz o'zingizni fikrlashni chegaralayapsiz, o'zingizni yo'l o'qimi, oqibatini, hamma narsalarni sizga qo'yinotini, mana yo'l o'qimi i qo'yinotini chegaralayapsiz. Demak, faqat shu bo'lishi mumkin. Undan ko'ra, mana buni ham xohlayman, olgim keladi. Buni ham xohlayman, olgim keladi. Buni ham qilgim keladi, buni ham qilgim keladi. Masalan, qanday qilib qilsam bo'lar ekan, ham buni ishlatishim uchun. Qani deb o'ylayverib, mana iloji yo'q, ipla olmayman, qurbim yetmaydi. Mayli deb gapmas. Qanday qilib qilsam bo'lar ekan, buni epla olishim uchun, buni o'zimga ega bo'lishim uchun, qurbim yetarli bo'lishim uchun deb. Tushunmay qildim, og'zingiz uzilib qolyapti, Dilbarxon. Men masalan sizga takrorlansa ham, yana bitta narsa aytib qo'yaman. Buni ham bir qancha videolardan, webinarlardan oldin aytganman. Qachon sizlarda internetdan birorta buzilish bo'lyapti yoki telefondan buzilish bo'lyapti yoki ovozini yoki ko'rinishini to'xtatib bo'lyapti yoki aynan o'sha paytda kimdir sizga telefon qilib xalat beryapti. Bu nima haqida aytyapti? Sizni ichingizdagi o'ng go'stingiz qarshilik ko'rsatyapti. Chunki shu gaplar, shu ma'lumotlar yoki sizga hali eshitish erta yoki haqiqatan uni tushunib uchunib qabul qilib hayotingizga amal oshirish boshlansangiz, hayotingiz o'zgarar ekan. Hayot o'zgarishini ko'pchilik odamlar ko'rkiyaptilar. O'zgargandan keyin qanday bo'lar ekan? Yaxshilik tarafga o'zgaradimiki, yomon tarafga o'zgaradimiki? Shuning uchun ko'pchilik odamlar o'zgarishini qo'rqib, iloji bo'richi amana tinchroq yashaylikchi, mana bu taqib ketaylikchi deb. Endi shu vaqtlarni o'zi tugayapti. Aynan 21-yilga o'tadigan odamlarga kimga oson bo'ladi? Kim o'zgarishlarga qulay? Kim o'sha o'zgarishlarga tayyor? Kim o'zgarishlarni qo'rqmayapti? Chunki hamma o'zgarishlar ko'pchiliklarni ko'p holatlarda yaxshilikka o'zgaryapti. Просто buni haqiqatan ko'pchilik odamlar odatlanmagan. Bayatim yana bir marta takrorlanay. Qachon sizga biror narsa siz istaysiz, xohlaysiz, lekin sizga deyilib mablag'larni yo'q, yoki mablag'larni kam, imkonini yo'q, yoki imkonini kamda, siz o'sha mayli nasibmas ekan deb aytyapsiz. Yoki xo'p, hech bo'lmasam avvalo buni olaylikchi, keyin buni qilamiz deb o'ylaysiz. Bu kambag'al fikrlashdan hisoblanadi. Yoki shu deb, iloji yo'q deb, imkoni yo'q deb, bu qurbon holatini, buni haqida ham sizga aytganman oldingi webinarlarda ham. Qurbonlar boy bo'lib ketmaydilar, baxtli bo'lmaydilar, sog'lom bo'lmaydilar yetarli darajagacha, chunki ular doimo shikoyat qiladi, ularga doimo biror narsa yetmayapti deb ularda fikrlarda yuryapti-da. Shuning uchun o'zingizni hayotingizni boshqarishni istasangiz, o'zingizni taqdiringizni baxtli ko'rishni xohlasangiz, ishonsang ko'rasan deganini deb amalga oshirib, avvalo ishonish kerak, keyin harakat boshlanish kerak. Ko'pchilik esa harakat boshlanyapti, ichida ishonmayapti. Keyin mana amalga oshirmaganda, bilgandim, bo'lmasdi. Siz tez kirasiz, avvalo ishonavering, bo'ladi. Xudoga ishonaman, yordam beradi deb, qani nima qilsam bo'lar ekan deb, yo'lini ko'rsat deb, sizga yo'llarni ochiladi, o'shaga qarab o'rganasiz, nima qilsa bo'lar ekan. O'shaga qarab mana bo'ylar fikrlashgan, ham buni epla olishim uchun nima qilsam bo'lar ekan deb, o'shasini o'rganaverasiz keyin. Tushunyapsizlarmi meni gapimni? Haqiqatdan o'zingizni chegara ko'p qo'ymanglar. Ham Skyway'ga xohlaysiz, ham yangi yilga zo'r nishonlash xohlaysiz, ham o'zingizga deylik tug'ilgan kuningizga sovg'asini xohlaysiz, ham farzandlarga eng zo'r repetitorga berishni xohlaysiz. Voy xudo, haqiqatda nima qilsam bo'lar ekan? Buni hammasini epla olishim uchun. Iloji yo'q demay, imkoni yo'q demay, mayli demay. Mayli desangiz, o'zingizni ruhingizni bosyapsiz, ruhi buni tarafdan, joningiz bu tarafdan xafa bo'ladi siz bilan. Mayli demasligidan yashash kerak. Xo'p, kerak ekan-ku shu demasligi kerak. Nimani istaysiz, nimani xohlaysiz, o'shaga qarab yo'nib o'ylavering, orzu qiling, Xudo sizga imkoniyatini jo'natadi. Shu tarafdan mana kelgan imkoniyatini foydalanasiz. Shu tarafdan Skyway sizga bir qancha imkoniyat beryapti. Ham dunyongizga ham ancha savob ish qilasiz. Jannatda ham yostiq bo'ladi. Ishonaman, umid qilyapman-da.
ham bir qancha o'zingizga ham rohatlanasiz moliyaviy tarafdan, mana aqqa baqqa osonroq, xavfsizliroq, tezroq sayohat qilib o'sha tarafdan ham, ham manzara chiroyli bo'lib ketaveradi, ancha farzandlarimizga tozaroq dunyoda ham yashayveradi deb, xavfsizliroq dunyoda yashayveradi deb, haqiqatan zamonaviy dunyoda yashayveradi, lekin bu zamonaviy narsasini dunyoga yomon zararli yetkazmaydigan o'shasini narsasini bo'ladi. Mana to'g'ri gap, mana xursandman, rahmat sizga Naziraxon, tan olganingiz uchun, qabul qilganingiz, to'g'ri qabul qilganingiz uchun, chunki ko'pchilik odamlarga qachon psixologik masalasini tavsiyalarini beryapman, ular hali u eski stereotiplarga, achalarimiz, opadalarimiz bizga mehr bilan, sevgi bilan o'zini eski fikrlashini ham yetkazib berganlar, ataylabmi, ataylabmasmiki, bizga o'sha avtomatik ravishda qachon buni o'tib ketganlar, buni o'zgartirish juda qiyin, hali ham o'sha xalak beryaptilar, buni haqiqatdan prosta fikrlashish, ularga qaytarish kerak, bu sizga o'sha paytda yordam berdigonini fikrlash edi, bu sizga qaytaryapman, buni siz ham sizni baribir sevaman, ammo hozir biz boshqa asrda yashayapmiz, boshqa zamonda yashayapmiz, shuning uchun menga hozir boshqa fikrlashim foydasi ko'rsatyapti, boshqa fikrlashim orqali tezroq rivojlanaman, поэтому xafa bo'lishi yo'q, men sizni rosa sevaman, ammo sizni fikrlashingizni sizga qaytaryapman, bu sizni fikringiz, sizga o'sha paytda yordam bergan, hozir biz boshqa asrga o'tyapmiz, sizni paytda asosiy maqsad yashash, tirikchilik uchun, tirik qolishi uchun deb maqsadingiz edi, hozir esa bizning asosiy maqsadimiz rivojlanish, yuksalishga sari yurish, baxtli bo'lish maqsadimizni. Shuning uchun men baxtli bo'lsam, boy bo'lsam, xursand bo'lib, menga duo qil deb. Ammo men nima qilsa ham qo'rqmang, chunki qo'rqasiz baribir, baribir bu sizni achalarni, opadalarni, katta yoshlar, mana sovet davrida o'sgan odamlarni da, bu ularda qo'rquv baribir bo'ladi shuni moliyaviy tarafdan o'zgarishini, любой o'zgarishlarga da masalan. Поэтому просто bu fikrlashish o'zingizga yuklamang, ularga qaytarib bering. O'zingiz xotirjam o'zini yangi fikrlashish bilan yuraveringda. Поэтому haqiqatan Skyway orqali ancha ko'p afzalliklarga ega bo'lishingiz mumkin. Yana bitta narsasini aytib qo'yay. Shaxsiy kabinetingizda, Instagramda, Telegramda bir qancha ma'lumotlar, chiroyli rasmlar, videolarda, roliklar, taqdimotlar, tarqatmalar ham yozilganlar. Bundan ham foydalansa bo'ladi-ku. Mana chiroyli rasmini открытка o'xshab, yangi yo'ga ham jo'natib, o'sha nimadir qilsa bo'lardi-ku, deyluk-da. Hech bo'lmasa, mana nimaga aynan shuni yana ko'p qo'ydim, mana atalab. Rus tilida ham, ingliz tilida ham, o'sha yerda ancha tillarga tarjima qilinganlar. Rus tili, ingliz tili tushunmasangiz, nemis tili, fransuz tili, ispan tili ham, xitoy tili ham, koreys tili ham, o'shasini ancha ko'p tillarda tarjima qilinganini bor. Tekshiring, o'zingiz shaxsiy kabinetingizda foydalanavering. Masalan, o'zingiz birorta til ham bilmasangiz, o'zbek tilidan tashqari farzandlaringizga ayting. Ular sizga tarjima qiladi. Mana oilaviy hamkorlikda shug'ullanasiz. Farzandlar bunga ham qiziqib, siz bilan как yuldosh, как этот kasbdosh, mana komanda a'zosini и o'sha yordamchi bo'lib ketadi. Тем более farzandlarimiz bizdan ko'ra internet, texnologiya bilan yaxshiroq tushunadilar. Tezroq buni yetkazib beradilar. Ularda atrofdagi ham tanishlari ko'proq, ularga yetkazib berishini ham mahoratini bizdan ko'ra ham anadan kuchliroq bo'lyapti. Endi o'tgan safar hammalarimiz tabriklaganmiz Miss Communicability deganini o'sha nutqga ustoz yetkazib berish odamlar bilan как это muloqotida chiroyli tarafda yetkazib berishini mukofotini olganman. O'zim ham kutmaganman, lekin haqiqatan xursandman. Endi haqiqatan men buni narsasiga ancha o'rganganman va Xudoga shukr mana qobiliyatimni jo'natib, bunga juda minnatdorman-da. Lekin ko'pchilikda esa shunaqa bo'lmasa ham farzandlarda yoshlarda bor. Ataylab buni bor. Ko'pchilik qanday o'stirasiz farzandlarni? He jim tur, xab tur, ovozini o'chir, kutini qisib o'tir, da o'zi shunaqa so'zlarni aytsa ham.
aslida o'zimiz mana ancha farzandlarimizga shu so'zlar orqali to'xtatyapmiz rivojlanishini. Shuni demasdan, nabir qani bo'lam, mana buni haqiqatda internet tushunmasam, texnologiya tushunmasam, innovatsiya tushunmasam, tushuntirib beringchi, menimcha siz yaxshiroq buni tushunasiz deb buni aytsangiz, ular sizga bu tarafdan ancha yaxshiroq yetkazib beradi, aytaveradi. И кейін марқаман ұшасына олар сізге еткізі береді, чүн тұр береді бұны. И кейін біргелікті, қамкөрлікті, қан ұша ұзықтығы календошларын, Расейдегі календошларын бұны қандай жанатсан боларкен, қандай чүн тұр берсен боларкен, да? Ұшасына беймалы құрсаты вересіз, да? Байтым, қақиқатта, мана яқындайым өткен елді түйге бұрганда, Ачасы ұтырыпты, сенсорныйда, мана скайпта, мана фарзанды, мана бола, мана неварам, деп көрсәт япты, мана, ха, оғным скайпта гаплаш япты, 60 ешке кірген ача, сенсорны телефон ешлатады, а ұша скайпта я, мена, мен скайпа язо бұлды, шуна канарсасын лоқасын, Узбекистанда құрылса, насы бұлса, умид қылы япма, мана ертайындеңге сізген соға үчін, мана пөліні ұп қойып, ұсып, акция деген нәрсесіні нарқыларда көтер олса сөтсам, сізге әм соғасыны береман дейіп, шу тарақтан я мақтанса бұларды көл скайпта, просто қолақ-қолдан сұраштан көра. Имен албатты қачан сіз одамларға, нема үчін сіз скайвейге тікләдіңіз, нема үчін бүнге күшілдіңіз дейіп, хакиқи өзіңіз күшілген сәбабын айтып берсаңыз, Бұ ұнданан мұдамыда көпірок үшінші болады. Чүнкі, мәсілі, әңгер кем пүл үшін құшылды, хакикаттан, вот, табиатта яшық бұрылады, мұны-мұны құлады, одан бұны ішонмайды. Чүнкі, хакикаттан, сіз бұңге дан көрі көпірок пүл хақыды қызықтыңыз. Абимал, пүл тарафта еткізі берейін. Чүнкі, хакикаттан, берді көпірок пүл топса боларкен, бір-екі ел сабыр болесіз, құдды қосыл көргеніңізді сабыр тоқат ет, епті көдомларға, дехконларға. Мен емші ұрғыны септім, деке қосылыны зорлығыны көрімен, ұмит қылы япман дейіп, көдеге үшіні, мәні ұшасыны қаракат қылдым бұ тарафтан қоқласаңыз сіз емі құшылың. Мәні сіз емші бұл қатырларға кірін дейіп. Агар, мәсілін, хакикаттан, шуна качироли транспортыны, хавсызлігіні, экологичны дейіп, бұ тарафтан құшылдыңыз хавас қылы, хакикаттан бұ тарафта еткізі берем. Әңгір хакиката Анатолий Юницкені ғойесіге күшіліп, шуны ұшы бұтын дүниеге қанака савоп ешіні қылып, қанака зор транспортыны хайотыге кіртіп дейе, бұтын дүние ұмыман бошкетші ғайланышыны, чиролерок ұзгарышыны ұшы күшілмокчы бұлсаңыз, шу тарафта айты верейм. Агар айнан күшілгеніңізді асоси сабап еді, мана Дубайда ем, Шаржыда ем, Курлы апты екен, бұлар екен дейіп, зор нәрсе екен дейіп, бұ тарафтан сабабына бөлсі, демек бұ тарафтан еткізі берейм. Нема сабабы бойынша өзіңіз күшілдіңіз, авалы шу сабабы хақыда айтып дейін, шу тарафтан еткізі берейм. Кейін ұжы керек бөлсі, бөшке тарафтан ем малымотыны берейін, вебинарларымызге өп келтірейін, қарқыл каналларымызге күшілейін, құра версуын, сауаларыны берсуын, мархамат. Да, плюс мана хакикаттан айтып қойай, Анатолий Юницкий 70 ешттан өтідігін оды, мана 72 ешке кірген оды, шунча халия мана шоғылан япты, ойлап тұр япты, юр япты. Немаге шынака титік, шынака, нема десен бұлады, іпчил, да, энергичный, мана юрідігін, соғылан құдығы шығыр, да, ұмырны ұзоқ бұлсын, Анатолий Юницкий, сізні севамыз, минадормыз, чин қалбы, да, минадырчілік білдіріямын, спасибо большое, дай бог вам здоровья, за Skyway и за все те бонусы, которые к нам приходят, еще придут, и для нашей планеты. Чин қалбы, да, сізлерге рахмат, уш Анатолий Юницкий, менімче бұтын ұзбек ахолыдан, ұзбек азоларыдан, машу чин қалбы, да, мана еткізіп беріятман, ишонаман, да, кім бұ ғапке күшіл япты, кім хакикеттан Skyway-ге күшілгенін құрсан бұл япты, минадырчілікні білдіріяпты шу муалифіге, чатымызге плюс көп күйінлер, хакикеттан сіз шул ойқыда азу бүлгеніңізні құрсан мұсыз, розы мұсыз, ғұрур мұсыз, шу тарафтан мәні чатыда плюс көп күйінлер, күрәлікчі хакикетті мәні қабылджон құрсан, ғұрур, Нина Дорекен, Назира Хон, қаны қоғанлар ті. Мархамат, хакикеттан Дилбар Хон, Улуғбек, Леонид, ұшысыны хакикеттан мана ұзым ямын, мина дорман, құрсанман,
Bu taraftan demoqchiman, shu mashu odam nimaga shunaqa yuribdi-da? Chunki uni g'oyada, mashu maqsadida buyuk maqsad, faqat o'zlariga emas, ancha ko'p odamlarga foydasi beradigan maqsad va ancha chiroyli savob ishga kiradigan maqsad va uni yondirdi bu. Haqiqatan pul gap emas. Ichidan mana bilinyapti, u gapirganda mana yaqinda video YouTube'da ham chiqdi 2020-yilda. Qanaqa yangiliklar bo'ldi, qanaqa kashfiyotlar bo'ldi, nima qanaqa o'zgarishlar bo'ldi. Buni ham masalan Kirim o'sha kanalda ko'rib turing-da, Skyworld Community kanalda. O'sha Skyworld Community us chatimizda ham o'sha ssilka berilganlarda masterlar, liderlar uchun ham ko'p qo'yganlar. Marhamat, foydalanavering. O'sha shu shuncha orzu bilan, niyati bilan shuncha yil davomida yurganini, mana o'sha maqsadini ko'rib yuryapti. Deyiladi-ku, mana maqsadini ko'rgan odam to'siqlarni ko'rinmaydi, uchrashmaydi. Kim esa maqsadini uzoqqa ko'rmasa, unga yetarli darajagacha ishonmasa, orqada qanotlar bilan unga yonib yurolmasa, albatta to'siqlarga e'tiborini tortadi, to'siqlarni qo'rqadi, taslim bo'ladi. Shuning uchun mana maqsadlar haqida ham oldingi vebinarlarda ancha gap aytganman. Maqsadiga ishonavering, maqsad qattiqroq bo'lsin, sizni albatta yondirsin. Bu kimdir uchun gap emas, shunaqa kerak ekan deb gap emas. Siz nimani istaysiz, nimani xohlaysiz, o'sha olg'a deb yuravering, sizga ham yetarli buni uchun. Quvvat bo'ladi, intilish bo'ladi, yo'llar ham ochish bo'ladi. Va albatta, o'sha maqsadingizni erishishingiz uchun mana kelayotgan yangi yilingizni nishonlab, yangi yilini o'tishingiz uchun siz avvalo borligini narsalarga, siz bilan bo'ladigan narsalarga, voqealarga, hayotlarga, atrofdagi insonlarga, hammalarga avvalo shukr bildirsangiz, shukrnoma bildirsangiz, yozma ravishda aytib qo'ysangiz, undan ham yaxshiroq hayotiga o'zgarishlarni ko'rasiz. Nima degan shukr bildirish? Aynan yozma. Ko'pchilik muvaffaqiyatga erishgan odamlar, ularda alohida kundalik daftarini bor, muvaffaqiyatlarini, yaxshiliklarini, qak omadligimni va o'sha imkoniyatlarimni shukr bildirishdigan kundalik daftarini bor. Hayotida nima uchun minnatdor ular? Kimga minnatdorlar? Xudoga ham nima uchun minnatdorlar? Atrofdagilarga nima uchun minnatdorlar? O'zi uchun nima uchun minnatdor? Va o'shasini har kuni kamida 5 taga narsalarga bugun nima uchun bu kuniga minnatdorman, hayotimga minnatdorman deb shukr bildirib, sizlarda ham mana musulmonlarga shukr bildirishi kerak deb, xudo shukr deb yashashi kerak deb aytyaptilar. Ko'pchilik odamlar esa shukr majburiy bildiryaptilar-da, endi toba qildim deb, lekin haqiqatan ichidan chin qalbidan shukr bildirmaydilar. Ayniqsa qiyinchilik paytida, pul yo'q, yoki salomatligini nimadir asalmazasini yo'q, yoki o'sha siqilish borda ancha narsalardan, конечно, shukr bildirish qiyin. Kim past vibratsiyada turgan odamlarga shukr bildirish qiyin, lekin aynan tepaga chiqishi uchun yaxshiroq risklarni, boyliklarni, salomatligini, yaxshiligini ko'rishi uchun tepadagi vibratsiyaga chiqishi kerak. Mashu minnatdorchilik, shukr bildirishini u tepaga qat lift o'xshab, sizga tepaga ko'taribdi. Поэтому qachon siz minnatdorchilik bildiryapsiz, mana bugundan boshlab yangi yilgacha 2-3 kun bor. O'zingizni mashu vaqtini ajrating, kuniga yarim soat, 1 soat ajrating. To'xtamasdan o'q varaqlarda nima uchun shu hayotida shu yoshgacha yashab, nima uchun xudoga minnatdorsiz, nima uchun ota-onalaringizga minnatdorsiz, nima uchun farzandlarga minnatdorsiz, nima uchun turmush o'rtoqlaringizga, do'stlaringizga, qarindoshlaringizga, ustozlaringizga, Skyway'imizga, o'sha Skyway muallifimizga, siz ishlaydigan joylarga, mana ancha ko'p joylar balki almashtirdingiz, har bittasiga nima uchun minnatdorsiz, da? Mana shu hozirdagi yangi yilga nom berildi. Mana hozir prezidentimiz tomonidan yangi yilga nom berildi. Qanaqa nom berildi yozing. Men yangiliklarni ko'rmayapman. O'zim istaydigan yangiliklarni eshitaman. Qolganini esa televizor ko'rmayapman ataylab. Поэтому shuni qanaqa nom berilganlar, yozinglar. Mana prezidentimiz uchun nima minnatdorsiz? Anvar akaga nima uchun minnatdorsiz? Ustozingizga nima uchun minnatdorsiz?
sizni dushmanlar qilganini nima uchun minnatdorsiz? Ko'pchilik odamlar asosan yaxshi narsalarga, yaxshi insonlarga, yaxshi berilgan imkoniyatlarga minnatdorchilik bildiryapti. Kim esa ularni xafa qildi yoki kim ularni qiyinchilikni, to'siqlarni bildirdi, balki ishdan haydaverdi, balki oiladan haydaverdi. Ularga esa minnatdorchilik bildirishini xohlamaydigan yo'q, yozmayman. Nima uchun ularga minnatdorchilik bildirishim kerak? Ular meni ajratganlar yoki ular menga yetarli mablag' bermaganlar, oyligim ko'tarmaganlar yoki ishdan haydaverganlar yoki mana shu uyini buzib tashab berdi, kattaroq uyini qurilganlar yoki nimadir o'sha yana kredit bermaganlar yoki qarzga bermaganlar yoki o'shasini yana nimadir meni xafa qilganlar. Xolos, shu uchun minnatdorchilik bildirmaydi. Agar esa siz o'tirib, tinchligida o'tirib, oldingizga sham ko'p qo'yib, yondirib, qarab turib, 10 daqiqa telefon ishlatmasangiz, eshigini bekitib, tinchligida o'tirib, o'shaga qarab, o'zingiz ruhingizga ichkariga kirib, haqiqatan shu meni xafa qiladigan insonlarga nima qanday qilib minnatdorchilik bildirsam bo'larkin? Aslida ular nima qilmoqchi edilar? Ular xuddi ko'lida qanaqa sababchi bo'lib qolgan ekanlar. Aslida ular menga shu qilganini, balki ularda ham yaxshi niyat bor edi, men prosta o'sha paytda tushunmadim, xafa bo'ldim esa ham. O'shani o'ylayverib javob kelarkan. Balki birdan ega emas, kundan kunga, kundan kunga. Poytom bu haqiqatan jiddiy masalasini, poytom bu tarafdan ham sizga omad tilayman, sabr toqat tilayman. Minnatdorchilik bildirish faqat yaxshilikka ham emas, bor narsalarga ham emas, kelajakda ham nimani istaysiz ham shu imkoniyatlarni hozir borsizda, ertangiga buni demak eplay olishingiz ham mumkin. Mahoratingiz bormikin, bunga minnatdorchilik bildiring. Ertangiga mana qotirjam buni mahoratingiz orqali shuni ancha ham mablag'larni topsangiz bo'larkin. Mana Skyway sizga jo'natganini, imkoniyat shu tarafdan kelganini bunga ham shukr bildiring. Ancha ko'p odamlar shu orqali sizga ham rahmat aytyaptilar. Ertangidan ularning hayotini o'zgaradi, sizga ham shuni shukr bildiradilar. Poyetomu kamida 100 ta minnatdorchiliklarni yozib turib, i har kuni kinhijmasam uni o'qib chiqsangiz, hayratlanasiz. Qanaqa o'zgarishlarni bo'ladi? I o'shasini har kuni o'qib chiqing. Zo'r bo'lardi har kuni yana-yana ko'chiraversangiz, hech bo'lmasam. Plus har kuni 5tadan nima bu kunida yaxshilik bo'ldi, nima o'zgardingiz, nima yaxshilikni bilib oldingiz, kim bilan uchrashdingiz, qanaqa imkoniyatini foydalandingiz yoki bilib oldingiz, bu haqida ham o'zingizga alohida kundalik daftarni tutsangiz, dnevnik uspexi deganini yozaverib foydalansangiz, hayratlanasiz, o'zgarishlarga, hayotiga ancha yaxshilikni kiradi. Plus albatta o'zingizni ham ancha qadrlab, o'zingizga ham shukr bildirishingiz kerak. O'zingizni foydalanib, o'zingizga shuncha yil davomida yurib, shuncha sabr-toqat orqali yurib, ko'pchilik odamlar o'zini suqyaptilar. O'sha paytda shunday qilmasligim kerak edi. O'sha paytda shuni aytmasligim kerak edi. O'sha paytda o'sha narsasini qilish kerak edi, shuni qilmasdan, masalan, deb o'zimizni qiyapmiz, qovlayapmizmi, suqyapmiz. Shunday bo'lmasligi kerak. O'zingizni har tomonlama qabul qiling. Худ мана рус тилида айтиладику, я люблю, ценю, уважаю, принимаю себя во всех своих проявлениях в прошлом, настоящем и будущем на самом глубоком уровне. Деп бутунлай өзімні қабыл қылыпман, танылыпман, қадырлыпман, хурмат қылыпман. Хамма ишларым қылған ишларым билан, хаёлларым, хис-туғуйларым билан o'tmishda, hozirda va kelajakda butunlay o'zimni qabul qilyapman, tan olyapman, hurmat qilyapman. Chuqur ravishda, chuqur darajada o'zingizga shunaqa ertalabdan kechgacha ham aytsangiz, ertangiga kimdir sizga daje hukmat qilsa, shikoyat qilsa yoki sizni e'tiroz bildirsa ham sizga bu bilinmaydi, sezilmaydi. Chunki siz mana o'zingizga shu darajagacha уже o'zingizga ishonyapsiz, o'zingizni qabul qilyapsiz, o'zingizni yaxshi ko'ryapsiz va hech kim o'zingizni xafa qilishiga yo'l bermayapsiz. Chunki siz o'zingizni butunlay qabul qilyapsiz, butunlay hurmat qilyapsiz. Va xuddi shunday atrofdagilarni ham
butun dunyosini ham, sodir bo'lgan voqealarni ham, hayotingizni ham. Hammasi yaxshilikka bekorda deyilmaydilar. Hammasi yaxshilikka biz hozir ham shu darajada turib tushunmaymiz, lekin ertangidagi rivojlanib o'sib, shu vaziyatga teparoqqa qarab, keyin tushunamiz, haqiqatan Xudoga shukr bildirib, minnatdorchilik bildiramiz. Haqiqatan yaxshilikka bo'ldi ekan deb deysizlar. Shuning uchun bu yilda ham ancha qiyinchilikni ko'rsangiz ham, baribir hammasi yaxshilikka, shu qiyinchiligim orqali buni-buni tushundim, buni-buni eplaldim, buni-buni o'zgartirdim, buni-buni mana shu tayyorgarlik qildim yangi yilda o'zgartirishini uchun, kelajakda o'shasini foydalanishim uchun. Haqiqatan shu yilga ham albatta ancha minnatdorchilik bildirsangiz, atrofdagi insonlarga va shunday qilib qabul qilsangiz, kudalarmi, turmush o'rtoqlarmi, farzandlarmi, qaynana qaysingillarmi, aka-ukalarmi, dushmanlarmi, bo'shliklarmi, kim bo'lsa ham, ularni shunday borligini qabul qiling. Masalan, siz ularni shunday borligini qabul qilishni xohlasangiz, nimaga ularni avvalo shunday borligini qabul qilishni xohlamaysiz? Insof bersin, vijdoni bersin deb aytyapsizlar-da. Bu haqiqatan o'shasini siz avvalo o'zingiz butun dunyoga mehr, muhabbat, sabr, toqat, tan olishni, qadrlashni, minnatdorchiligini bildiring. Sekin-sekin qarab turasiz, o'zingizni hayotingiz ham qanday o'zgaradi-da. Mana mana shu yerda Qobuljon yozyapti, yoshlarni qo'llab-quvvatlash va aholini sog'ligini mustahkamlash yil deb e'lon qilindi. Haqiqatan mana bu tarafdan Skyway ham javob beryaptimi? Beryapti. Chunki haqiqatan yoshlar Skyway'ni foydalanib, o'sha yerda ham ish joylarini ham ta'minlanadi. O'sha yerda ham mana o'zini komandasini qilib, yetakchi bo'lib ketib, karyerasini o'stirishni bo'ladi. Bilasizlar-da, bu yerda pog'onasidan pog'onasiga ko'tarib, masalan, ekspertga $500 oylik beriladi. Top ekspertga $1000gacha ham, Sky ekspertga $1500 ham berdi ham oylik olsa bo'lardi-ku. Faqat astoydil yetkazib bersangiz, odamlarga tushuntirib bersangiz, harakat qilsangiz va shu loyihaga ishonib, ko'proq odamlarga yetkazib berib, o'zingiz ham sarmoya tiklab, o'sha pog'onasidan ko'tarilsa bo'lardi. Ertangidagi haqiqatan hamma yoqda Skyway qurilsa, odamlarda ham salomatlik tarafda o'zgarish bo'ladi, chunki tutun kamroq bo'ladi, yer buzilishi kamroq bo'ladi, manzarasini chiroyliroq o'sadi, masalan, bitta joydan boshqa joyga yetib borishni xavfsiz va tez bo'ladi va albatta yoshlar bunga qo'shilsa, onlayn yaravishda yamusha ko'paytirsa, masalan, undan ham hamma tarafdan zo'r rivojlanish bo'ladi. Endi yana aytib qo'yay. Minnatdorchilik bilan, yaxshi niyati bilan, ishonch bilan o'zingizni qadrlab, sevib, xohish orqali shu loyihaga qo'shilasizmi, yangi yilga o'tasizmi, hayotida yashaysizmi, har sohasidan nima bilan shug'ullansangiz ham, shu bilan mehr bilan, minnatdorchilik bilan qabul qilib, foydalansangiz, shug'ullansangiz, haqiqatan yo'llar ochiq bo'ladi, dunyo ochiq bo'ladi va sizga ancha ko'p mablag'larni ham keladi, imkoniyatlarni keladi, yaxshiligini keladi. Bu sizga haqiqatan chin qalbidan tilayman. Kelayotgan yangi yilingiz bilan. Demak, o'tgan vebinarda biz yozganmiz maqsadlarimizni, da va o'shasini qanaqa aniqlash kerak edi, da aynan siznikimi yo'qmi, ki sizni yondiryaptimi, ki yo'qmi, ki bu vositami yoki haqiqiy maqsadmi, da o'shasini. Bugun esa mana sizga yangi yilgacha mana o'sha o'zingiz minnatdorchilik noma bildirsangiz, yozsangiz, kamida 100 ta o'sha ro'yxatida bo'lsa ham, hatto dushmanlarga ham, meni xafa qiladigan insonlarga qanaqa minnatdorchilik bildirsam bo'larkin deb o'ylab turib, shuni qo'shilsangiz, chin qalbidan, aql bilan emas, niqob bilan emas, chin qalbidan yuragingizni ochib, o'ylaverib, Xudodan so'rab, haqiqatan shu odam orqali, shu voqea orqali, shu qiyinchilik orqali, shu muammo orqali siz menga qanaqa ibrat jo'natgansiz, uni ko'rsating, tushuntirib bering. Yuragim ochib, buni anglatishini yordam bering deb. I o'shasini qanday qilib buni minnatdorchilik bildirsam bo'larkin va haqiqatan hayotimda shu orqali qanday qilib yaxshilikni ko'rsam bo'larkin deb yetkazib bering, tushuntirib bering deb chin qalbidan so'rasangiz, sizga belgi javob keladi. Chin qalbidan buni sezasiz. Poytu minnatdorchilikni bildiring,
hayotida mehr bilan, minnatdorchilik bilan yuring, ham o'zingizga, ham atrofingizdagilarga, ham hayotlarga, ham xudoga, ham butun dunyoga ham shuni mehr bilan, minnatdorchilik bilan qaravering, xursand bo'ling. Sizga baxt, omad tilayman. Yangi yilni yaxshi o'tkazib, yangi yilga ham chin qalbidan baxt bilan kirib, baxtli bo'lib kirib, mana ham umringizni uzoq bo'lsin, baxtli bo'lsin, omadli bo'lsin. Salomatlik, boylik, kuch-quvvatlarni tilayman sizlarga chin qalbidan kelayotgan bayramlaringiz bilan.